Xalqsiz, davlatsiz quvlab ketdi. Mana endi ikki yosh turmush qurmasdan oldin osmon eshiklari ochilarkan. Bunda Alloh rizq eshiklarini, ilm eshiklarini, baxt eshiklarini ochib qo'yarkan. Robbim mana shu uchala Alloh va'da etgan baxtlar, rizqlar, ilm eshiklari Alloh sizlarga ochiq bo'lsin. Men duoga iltijo qilaman. Ilohiy, o'sha qarab mendan keyin ilmga, Allohga muhabbatlaringni Alloh so'ndirmasin duo qilgan ekanlar. Qarangki, ota-onalarda duosini Robbim payg'ambar duosiga teng turar ekan. Xolis o'zi uchun hijob tutib yuzga o'tganingiz rostdir haq himoyasiga. Endi hatto tosh otsalar tegmas yuzga. Sizga zulm istaganlar o'zim tiysin, urangan oy yuzingizni Alloh suysin, urangan oy yuzlaringizni oylar suysin. Bu fayzu karomatki sirlarga boy, misli bulut orasida kulganday oy, or hayoga aylanibdir oyli choy. Avratlari ochiq qizlar rashdan kuysin, urangan oy yuzlaringizni Alloh suysin, urangan oy yuzingizni Alloh suysin. Oriyatli oy yuzlari to'sgan parda, bir chiroyni tovladi ming bir chiroyda. Betofiqlar mayli nima desa desin, yomon ko'zdan asrasin Alloh har joyda. Urangan oy yuzingizni Alloh suysin, urangan oy yuzingizni oylar suysin. Muhofaza yetib o'zni yot nazardan, besh mahramni qutqardingiz jahannamdan. Haq lutfiga sazovordir siz chindan, ochiq sochiq yurganlar ham esin yasin. Urangan oy yuzingizni Alloh suysin, urangan oy yuzlaringizni oylar suysin. Sinov dunyo sinovlarda sobiq qoling, xatarlardan eson omon o'tib oling. Jannat uzra bunda siz payondoz soling, Alloh o'zi sizga chin baxt ato etsin. Urangan oy yuzlaringizni Alloh suysin, urangan oy yuzingizni oylar suysin. Qarangki, mana bunda aytilyapti, 5 mahramni qutqardingiz jahannamdan. Mana Alloh subhanahu va taolo 5 mahram kimlar? Umr yo'ldoshimiz, otamiz, akamiz, amakimiz, tog'amiz. Shu 5 mahramni qutqardingiz jahannamdan, avratlaringizni yopib yurib deyilyapti. Alloh subhanahu va taolo izn berar ekan. Mana kelin podshoga, kuyov to'raga, quda andalarga hurmat yuzasidan payondoz solamiz. Bu yo'q bo'ldi desam, yo bu nima shirk emas, Alloh uchun hurmat yuzasidan deb payondoz solamiz. Shu 5 mahramga, umr yo'ldoshingizga, otangizga, amakingizga, tog'angizga, aka ukalaringizga Alloh izn bergan. Qani endi meni mo'minam sizlarlarim, avratlarni yopib yurib meni rizoligimni olgan lali gavhar yoqutlarim, qani jannat uzra payondoz soling deganda siz payondoz solib borarkansiz, 5 mahram ortingizdan yurib borishar ekan. Shunday baxt Alloh ato qilsin. Uzrki, avratlari ochiq yurganlarim Alloh hidoyat berib, bularda ham umr yo'ldoshlariga Alloh qattiq qo'llikda ato qilib, yopin deb qolsalar ajabmas. Alloh rozi bo'lsin, hidoyatdan, ibodatdan ayirmasin. Xush kelibsizlar. Qizim bizni qishloqqa Yor yor. Mana olmasman yor yora, mana olmasman zarni oli sadoga, olmasman yor yora, olmasman. Hazrat Bilal aydiylar aya Zahra yor yora aya Zahra, lavhu qalam nasal degan haqingizga yor yora haqingizga Fatimadır qalamni man olmasman yor yora, man olmasman. Qalam tortgan farishta man emasman yor yora, man emasman. Hay hay ulan jonim ulan ulan chiqiz yor yora, ulan chiqiz. Shuncha qizlar ichida o't yulduzim yor yora, o't yulduzim. Hazrat Bilal aydilar aya Zahra yor yora aya Zahra. 8 5 misol degan haqingizga yor yora haqingizga Fatimadir behishni man olmasman yor yora, man olmasman. Bosayr bog'i bona man emasman yor yora, man emasman. Hazrat Bilal aydilar jonim qizim yor yora, jonim qizim. Tubi daraxt misol degan haqingizga yor yora haqingizga Fatimadir aydilar man olmasman yor yora, man olmasman. Savga talab farishta man emasman yor yora, man emasman. Ildam Xudo amri etdi Jabroilga, tezroq javob bersinlar Bilalga yor yora Bilalga. Fatimadir aydilar hojatim bor odam ummatlari ko'p gunohkor yor yora, ko'p gunohkor. Tilovdirman alar gunohlari yor yora gunohlari. Yar yar yetimlerin Dilden emriyet ya Cebrail'e Fatime'ni lagidin Bildim dilşad Yar yar bildim dilşad Fatime'ni lagidin bilsin Rabbim Yar yar Navmi Sattar. Allah razı olsun. Qizimizga ham oyday baxtlarda Alloh ato qilsin, tushibsin. Bolalar qani bor ekan? Bolalar qani? Allah senin zahidin. Asqarjon.